Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Men bugungi loyihamizda bir mehribon onajonimiz uchun ajoyib bir sovg'alarni olish bilan bandmiz. Eng aziz sovg'a mana tasvirda ko'rib turibsizlar. Qur'on kitobi bo'ladi. Albatta bu onamizga ma'qul keladi degan niyatdamiz. Davom etamiz. Jannatim onam loyihasida siz ham ishtirok eting va qatnashing. Onajoningizni xursand qiling. Hurmatli aziz vatandoshlar, mana Jannatim onam loyihasi davom etar ekan, biz mana shu mehribon onajonlarimiz uchun mana shu Farg'ona shahrining markazidagi gul do'konlaridan eng chiroyli gullarni hozir xarid qilyapmiz va onajonlarimiz uchun tez orada olib borib beramiz. Albatta bu onajonlarimizni quvontiradi degan niyatdamiz. Farzandlari tomonidan qilingan mana shunday kichkina bir e'tibor tufayli onalarimizning dillari ravshanlashib, xursand bo'lsalar, bizni qilayotgan mehnatlarimiz besamar ketmaganligidan dalolat beradi. Mana bu yerda juda ham chiroyli ko'p gullar bor. Gullar ham ko'paygan sari tanlash ancha qiyin bo'lyapti. Imkon qadar mana shu soha mutaxassislar bilan kelishgan holatda chiroyli gullarni saralashga harakat qilyapmiz. Bugun sizni onangizga mana shu gullarni chiroyli qilib bezatib berish uchun mana Farg'ona shahrining markazidagi chiroyli bir gul do'konlariga tashrif buyurdik va bu yerdan mehribon onajonlarimiz uchun eng chiroyli gullarni olamiz. Hurmatli aziz vatandoshlar, mana Jamilaxon ayamiz uchun buyurtma qilingan gullar tayyor. Biz manzuli tomon yo'l olamiz. Tez orada voqealarni birgalikda o'rashamiz. Yaxshi kayfiyat tilaymiz. Siz ham onangizni mana shunday xursand ayting. Onamızı xursand etiş üçün Altarıq tomon yol alamız. Qani ketdik. Rossiya Federatsiyasida hozir safarda yurgan vatandoshlarimiz bizga murojaat qilib, mana shu Jannatim onam loyihasida bizni ham onamizni tabriklaying deyishgani uchun mana onamizga atalgan mana shunday chiroyli guldastalar qolaversa, bu qo'limizdan Qur'on kitobi va lavh bor. Bu lavhdan shu Qur'on kitobini o'qiyotganda foydalanishadi. Bugun albatta mana shu hayit bayram arafasida ko'p onalarimizni ko'ngillarini olishga harakat qilyapmiz imkon qadar. Bu safargi manzilimiz Oltiariq tumanidagi mana shu xonadonga bo'ladi. Voqealarni birgalikda kuzatishda davom etinglar. Ko'zlarimni ko'p yo'qlamasnam, alam bo'lmas so'zlarimda ham 365 kunim bayram, onajonim omon bo'lsangiz. Kulgularim chiqar avjiga, hamohangdek dengiz mavjiga yuboraman umraga, hajga, onajonim omon bo'lsangiz. Otam bilan uyim to'rida hardam bo'ling qalbim qo'rida, bosh bo'lingsiz bolam to'yida, onajonim omon bo'lsangiz, mehribonim omon bo'lsangiz. Mana bugungi kechamizda mana onamizni ko'nglaridan oldik. Qanday endi taassurotlar onajon? Taassurotlarim. O'zi bu o'g'limiz shunaqa hech kutilmagan sovg'alarni qilib mashaqa qilib turardi, men kutmadim, hozir juda ham xursand bo'ldim. Ayniqsa bu muborak kunda ko'nglim ajoyib bo'lib turgan kunda bu juda ham meni xursand qildi, juda ham xursandman. Ilohim umri uzoq bo'lsin, rizqi ulug' bo'lsin. Hamisha hamuz Allohim o'z qadarida asrasin. Demak, mana hurmatli aziz yurtdoshlar, onani ko'yinni olish uchun duru gavharlar shart emas, mana shunday kichkina e'tibor bilan onajoningizni ko'ynini tog'dek ko'tarishingiz mumkin. Har doim ko'ynimizni ko'taradi. O'ylamagan, kutilmagan surprizlarni taqdim etadi. Bu safar ham bundan-da juda ham chiroyli ajoyib sovg'a bo'ldi. Kutilmagan sovg'a va mana shunday sovg'alarni tanlashimizda yana yordam bergan keliningiz bor. Nodiraxonga ham alohida tashakkurimizni aytamiz. Biz onamizni, qaynonamizni ko'ynini ozgina ranjitib qo'ygandik. Agar imkon bo'lsa, bizni kechirsalar, xudo xolasa tez orada yetib boramiz deganlar. Hech qachon farzandlaridan xafa bo'lishmaydi. Ozgina shirin so'zlari bilan ham har doim xursand bo'lib ketishaveradi. Ularni albatta biz kechiramiz. Qolgan farzandlarga ham tavsiyamiz, siz ham agar onangizni yo'qlamoqchi bo'lsangiz, biz bilan birgalikda qolaversa, o'zingiz ham mana shunday ishlarni amalga oshirishingiz mumkin. Biz uchun qadrli bo'lgan, jannati bo'lgan, aziz bo'lgan onalarimiz har doim ardog'imizda.
ona büyük, ona büyük deb har qancha gapiramiz. Chunki payg'ambarlarni ham sizlarda onalar dunyoga keltirgan, borlaringga shukr. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Gohida uyatib, gohida andisha qilib bir gapni hech ayta olmaymiz. Men mana shu farzandlar nomidan, o'g'il-qizlar nomidan hamma onalarimizga aytmoqchiman. Sizga ham aytmoqchiman, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Borlaringga shukr. Salomat bo'ling. Rahmat. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam moltirab yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda moltirab yotgan.